Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari. Bugun haftaning seshanba kuni, 7-mart, Surxondaryo viloyati Denov tumani Namuna mahallasida mana shu ikki bosh ona bola sigirimiz sotiladi. Mana bu birinchi bolasi, bolasi ho'kizcha. Bugun 5-kun tuqqaniga. Mana buzoqchamiz ip ko'rmagan, mana hozir bog'landi. Tagida yotibdi. 6-7 litr sutga beramiz. O'ta yuvosh. Mana ikkinchi sigirimiz. Bolasi ho'kizcha. Uchinchi bolasi. Ikkalasini ham sog'ligi, yeb ichishi garantiya. Bolasi ho'kizcha. Narxlariga keladigan bo'lsak, 28 milliondan narx aytyapmiz. Kelishtirib beramiz. Ikkalasi bir joyga oladigan akalar, ukalar bo'lsa, 27 milliondan kami bor. Доставка si Surxondaryo bo'ylab tekin. O'ta yuvosh, yeb ichishi, sog'ligiga garantiya beramiz. Sigirlarimiz. Ikkalasi ham yuvosh, yeb ichishi, sog'ligi garantiya. Endi qochamiz. Bugun 5-kun bo'ldi tuqqaniga. O'ta yuvosh. Bemalol sog'ib ko'rib olishlaringiz mumkin. Yuvosh. Bunisini ham ko'rishlaringiz mumkin. To'rtala yelini ham ishlaydi. Buqachalari. Telefon nomerlarimiz 88lik kodi bilan 421 0993. Telegram nomerimiz 99lik desangiz, Telegramga aloqaga chiqasiz. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Kelishtirib beramiz. Доставка si Surxondaryo bo'ylab tekin.